aqsh ukrainaga energiya uskunalarining birinchi partiyasini yubordi amerika qo'shma shtatlari ukrainaga energiya tizimini qayta tiklovchi uskunalarning birinchi partiyasini yubordi bu haqda Reuters agentligi Washington ma'muriyati vakillariga tayanib xabar berdi ma'lumotlarga ko'ra uning tarkibiga qariyb 13 million dollarlik energetika uskunalari kiritilgan avvalroq rossiyaning raketa zarbalari ukraina infratuzilmasining 50 foizini vayron qilgani ma'lum bo'lgan edi buni prezident vladimir zelenskiy aqsh prezidenti jo bayden bilan suhbatda ma'lum qilgan energetika xavfsizligi milliy jamg'armasining yetakchi tahlilchisi igor yushkovin fikricha ukraina energetika tizimini tiklash va qisqa muddatda elektr energiyasini uzluksiz yetkazib berish mumkin emas u shuningdek yirik obyektlarda rekonstruksiya ishlari yangi ish tashlashlar va yirik texnika zaxiralari yetishmasligida qo'rqib amalga oshirilmayotganini ta'kidladi